Hala qarab tur, bizni to'yimiz eng shov-shuvli bo'ladi. Sizga ishonaman Sherali aka. Qizimiz to'yiga katta xarajat qilyapmiz. Hali bu yog'iga yana pul kerak. Sarvinozga nima majburlikdan uylanyapsanmi? Oyi, oyijon tinchlikmi? Dadang pora bilan tushib qopti. Nima? Mana shu qizga uylanasan. Otangam rozi. Biznesmenning qizi. Og'ir kunda yonimizda turishni o'rniga gapirayotgan gapingizni qarang. Xullas, to'y to'xtatiladi. Axir bir-birimizni sevamiz-ku. Sevgi? Menga qara, hayot ertalidan iborat emas, go'zalim. Dard bo'ldi. Balo bo'ldi. Orzularim sarobga aylandi. Kelajakka umuman umidim qolmadi, tushunyapsizmi? Tugadim. Bugun Sheralini boshqa qiz bilan ko'rdim. Sen uylanmoqchiman. Rozimisan? Dadasi ko'zingizni oching. Dada. Dadasi. Dada! Dadam juda sog'inyapman, oyi. Hali seni tenging o'sha kambag'al demoqchimisiz? Muhimi insofli, odobli yigit. Yigit kishini omadi bilan o'ynashma. Qayerdan keldi? Gapir. Nega? Ko'zlarimga qarab gapir, rostini ayt. Nima uchun? Oyijon, sizga nima bo'ldi? Ismingiz Sarvinoz emasmi? Yo'q, adashdingiz.